Joriy yilning 17-oktyabrida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining professional mediatorlar reyestriga kiritish bo'yicha davlat xizmatlarini ko'rsatishning ma'muriy reglamentini tasdiqlash to'g'risidagi 544-sonli qarori imzolandi. Mediatsiya to'g'risidagi qonunga ko'ra, mediatsiya kelib chiqqan nizoni taraflar o'zaro maqbul qarorga erishishi uchun ularning ixtiyoriy ravishda mediator ko'magida hal qilish usuli hisoblanadi. Mediator bevosita mediatsiyani amalga oshirish uchun taraflar tomonidan jalb etiladigan shaxs hisoblanadi. Mediatorlarni tayyorlash bo'yicha maxsus dastur o'quv dasturi ishlab chiqilgan, maxsus o'quv kursidan o'tganligi haqida sertifikatga ega bo'lgan va reyestrga kirish istagini bildirgan jismoniy shaxs doimiy yoki vaqtincha ro'yxatdan o'tgan manzildan qat'iy nazar eksterritoriallik tamoyili asosida istalgan davlat xizmatlari markaziga o'zi kelib murojaat etadi yoki davlat xizmatlaridan elektron shaklda foydalanish uchun yagona interaktiv davlat xizmatlari portalida ro'yxatdan o'tadi. Reyestrda professional mediatorlar to'g'risida ma'lumotlar ko'rsatiladi. Professional mediatorlar reyestri Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vazirligi, viloyatlar va Toshkent shahar adliya boshqarmalari tomonidan yuritiladigan professional mediatorlar haqidagi ma'lumotlar aks ettirilgan doimiy yangilab turiladigan yagona ma'lumotlar bazasida aks ettiriladi. Professional mediator quyidagi hollarda reyestrdan chiqarilishi mumkin: vafot etganda yoki sudning vafot etgan deb e'lon qilish haqidagi qarori qonuniy kuchga kirganda, muomala layoqati cheklanganida yoki u bilan belgilanadigan tartibda muomala layoqatsiz deb topilganda, shuningdek qonunda ko'rsatilgan boshqa hollarda.